Kobi kaydetkenler sizlerge olmadı, kısıtlarga dar olmadı. Ona aitti azamat. Ne için? Hoştanı tıkı olasan, eğer metan koyulgamızı az gün olasan, eğer bakıda benzinini satmak için olasan, onu da mı olasan? Olayır, olayır, kuldu kısıtlarga soluyor. Lekin esinle çıkarmayın, dostların hem kutup durgan payıttı. Yo'qolib qolmagan Cobalt bilan. Maxus TV barcha yangiliklar birinchi bizda, keyin boshqalarda. Aziz do'stlar, ertalabdan hammaga assalomu alaykum deymiz. Biz yana tog'i toshlarga yo'l olyapmiz. Safarlarimiz bexatar bo'lsin deb duo qilasiz. Duo bilan el suv bilan yer ko'taradi. Aziz do'stlar, hammaga alangalik salom. Damas legenda. Shildir suvlar oqar mahallamning arvidan. Aziz pastishchilar va barchalaringizga alangalik salom. Assalomu alaykum. Biz hozir tog'ning qoq o'rtasida va taygida desak ham bo'ladi. Sizlardan prямой efirdamiz. Aziz pastishchilar va bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib boradiganlarga hammaga alangalik salom. Uxlab qolganlarga esa kim baro? Assalomu alaykum yana bir bor. Elayda. Agar siz hali ham uyda issiq joylayotgan bo'lsangiz, sharsharaga marhabo. Lagman House sizning xizmatingizda bo'lgani uchun bugun dam olishga kollektiv bilan chiqishgan. Aziz do'stlar, yaxshi dam mehnatga hamdam. Uni aytdi Jean-Claude Van Damme. Sog' bo'linglar, hammaga alangalik salom. Lagman House'dan alangalik salom va sharsharadan esa juda katta salom. Hammaga omad, qistalarga daromad. Uni aytdi Azamat. Kim baram? Aziz do'stlar, siz agar qozon kabob yemoqchi bo'lsangiz, bizni kafega tashrif buyuring. Biz sizni o'zbek milliy taomlaridan qarang do'stlar. Qozon kabob yoshlar telekanalida. Do'stim, senga sher bitdim bugun. Oshnalar va do'stlar, yangiliklardan xabar o'ttiring. Qozon kabobni sizamiz aziz do'stlar. Yoqib ishtaqa. Tanarang darang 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 darang. Hamagalangalik zamon. Bismillah. Namaste. Kenati jonim, hurmatli aziz do'stlar, oziq-ovqat kompaniyasining eng vitse-prezidenti kim? Jumayev Azamat. Aka dimlamalarga, opa singillar dimlamalarga marhabo. Sharshara dimlamalari siz uchun. Kep oling. Op oling do'stlar. Bismillahirrohmanirrohim. Go'shtchalari bilan va shirin joylari bilan. Keling va mazza qilib keting aziz do'stlar. Hammaga yoqib ishtaqa. Siz adetda hech nima yemagansiz. Uni yaxshi bilaman. Keling bizni qozon kabobimizga marhabo. Chunki biz chin yurakdan hammaga ilinamiz. Yoqib ishtaqa hammaga. Yaxshi kayfiyatlarni tark etmasin. Sharsharadan prямой efir. Sog' bo'ling. Sharaganlar o'tgan marta jarkoy deb adashmam. Kam dunyoni anaqa bo'ladi. Oldidan ko'rsatamiz, hozir obzordan ko'rib olasan kerak bizani. Negativ bor-ku boshlar. Ay, yalangalik salom yana bor. Mana kejonlarim. Tog' dimlamasi. Ichida ingredientlarni ham barchalari bor va uni biz ustini toza tovoq bilan yopib qo'yamiz. Va suhbatimizni davom ettiramiz. Hammaga yalangalik salom. Max Ustova.